Biror bir yaxshilikni kam, past deb hisoblamanglar. Odam alayhissalom bitta xatosi bilan jannatdan quvilgan. Iblis bitta xatosi bilan Allohning rahmatidan quvilgan. Abu Hurayra qilayotgan bitta nafl amali bilan jannatda yuribdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda Bani Isroildan bo'lgan bir zinokor ayol itga suv bergani uchun jannatga kirib ketdi deydi. Chin ixlos bilan itni sug'organligi uchun, uzun hadis bu. Itni sug'organligi uchun jannatga kirib ketdi dedi. Alloh subhanahu va taolo bizni ibodat uchun yaratgan. Qaysi amalimiz qabul bo'layotganligini Alloh taolo bizga bildirmagan. Ularda to'rtta pichog'i. Va xuddi shu bilan birgalikda qaysi gunohimiz bizni Allohga yomon ko'rdirib qo'yishligini ham Alloh taolo bildirmagan. Narxi 2 Shuning uchun har bir ibodatni qilayotgan paytda balkim shu ibodatim, shu amalim Alloh taologa yoqib qolarmikin deb niyat qilaylik. Xuddi shu bilan birgalikda har bir gunohni qilayotgan paytda balkim shu gunoh meni Allohning rahmatidan uzoqlashtiradi.